Oliy Majlis huzuridagi Jamoat fondi direktori boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha ishlab chiqilgan loyihalar yuzasidan monitoring o'tkazilib, ularning ijrosi o'rganib chiqildi. Hozir shu haqda. Oliy Majlis hamda mahalliy kengash deputatlaridan iborat ishchi guruh o'rganishlari muhim ijtimoiy loyihalarni qo'llab-quvvatlashga qaratildi. Monitoring ishlari loyihalarga ajratilgan mablag'larning maqsadli sarflanishini ta'minlash, shuningdek, fuqarolik jamiyati institutlari faoliyatini yanada takomillashtirishga xizmat qiladi. Shu bois ishchi guruh Urganch tumanidagi mahallalarda aholining ijtimoiy sharoitlari hamda hududdagi mavjud muammolarni bevosita o'rgandi. Jumladan, Beshayvon mahallasida qurilishi tugallanmagan sun'iy qoplamali o'yingohga ham mablag' ajratiladigan bo'ldi. Oliy Majlis huzuridagi jamoatchilik fondi rahbariyati hamda viloyat kengashi deputatlari birgalikda tumanlardagi ijtimoiy inshootlarning qurilishi hamda aholini madaniyatini yuksaltirish borasidagi qilinayotgan ishlar bilan tanish maqsadida hududlarga chiqqanmiz va bugun Urganch tumanidagi Beshayvon mahallasida mana shu aynan mahallaning ichida yoshlarga zarur bo'lgan sport inshootini qurilishi bilan tanishyapmiz va buni shu yerdagi xususiy tadbirkor boshlagan va mablag' yetishmayotganligi uchun to'xtab turgan ekan. Mana hozir Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi rahbariyati tomonidan mana shu obyekt uchun 100 million mablag' ajratilishi belgilandi. Va qolgan mana shu tumanlarda hozir mahallalarda mablag' yetishmay tugatilmay turgan obyektlarning hammasi o'rganiladi va Oliy Majlis huzuridagi jamoatchilik fondi hisobidan mablag' ajratiladi. Shuningdek, O'zbekiston Nogironlar assotsiatsiyasi Xorazm viloyat bo'limi tomonidan amalga oshirilayotgan ijtimoiy loyiha doirasida aniqlangan ehtiyojmand va nogironligi bo'lgan 11 nafar fuqaroga hayotiy zarur bo'lgan reabilitatsiya vositalari, nogironlik aravachalari, eshitish apparatlari hamda ko'rish moslamalari topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi tomonidan O'zbekiston Nogironlar assotsiatsiyasi Xorazm viloyat hududiy bo'limiga 100 million so'm maqsadli mablag'lar ajratilgan. Muhtoj, nogironligi bo'lgan shaxslarga zarur tip texnikalarni olib berish bo'yicha va biz bu bo'yicha ro'yxatlarni shakllantirganmiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek, mazkur mahsulotlarni tarqatish jarayoni ketyapti. Nogironligi bo'lgan shaxslarga aravachalari yetkazib beriladi. Ushbu berilgan tip texnikalar nogironligi bo'lgan shaxslarni jamiyatga moslashga yordam beradi. Yangibozor tumanida o'tkazilgan o'rganish ishlari doirasida Pahlavon Mahmud jamoat fondi faoliyati bilan tanishildi. Bundan tashqari, Yangiyo'l mahallasiga quyosh paneli yordamida ishlaydigan tungi yoritish chiroqlari va nazorat kameralarini o'rnatish masalalari ham batafsil ko'rib chiqildi. Yangibozor tumani Yangiyo'l mahallasi 2963 ta aholi, 553 ta xonadon bor. Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondidan mana bizni mahallamiz qizil hududga tushganligi sababli yordam ajratishdi. Jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish uchun mahallamizga mana tungi chiroqlar, kuzatuv kameralari qo'yib berishga, mana yordam berishga kelishdilar Oliy Majlis deputatlari. Bu bizning mahallamizni turmush tarzini yaxshilashga hamda jinoyatchilikdan xoli mahallaga aylantirishga yordam beradi. Kunning ikkinchi yarmida ishchi guruh a'zolari ishtirokida Yashil makon loyihasi doirasida ko'chat ekish aksiyasi o'tkazildi. Aksiya davomida ko'chatlarni parvarishlash, sug'orish, agrotexnik tadbirlarni to'g'ri tashkil etish hamda suvdan tejamkorlik bilan foydalanish bo'yicha ma'lumotlar berildi.